Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun 14-iyun haftaning juma kuni biz sizlarga Farg'ona viloyat Beshariq tumani Navkat qishlog'ida o'zimizni qishloqdan, mana Navkat qishlog'idan 4 ta dehqonlardan boqib turgan buqalar bor ekan, shularni rahnavolarni tanishtirib beramiz. Bilsalaring, buni 1.5-2 yil oldin mana shu yerdan 4 ta buqa chiqargan edik. Bo'ydalik akalar, qora ovli buqalar chiqaruvdik. Bo'ydalik akalar olib kutgan edi. Bugun ham mana chiqaryapmiz, xudo xohlasa pullari o'ta yengil buqalar. Dehqondan, dehqon shedri mart bo'ladi-yu. Layklar bosib qo'yamiz akalar, videoni boshladik. Asha polvon akamizdan. Omonmisiz, sog'lajasmi, tinchmisiz? Akamiz qachon olganini hozir aytadi endi. Qachon oldingiz bularni? Anchadan boqyapsiz. Ha, ancha bo'ldi olganimizga. Bu polvonlar metr bormi yo'qmi? Yo'q, metrimiz yo'q edi. Metr yo'q. Mana shamsa aytib edi. Keyincha polvon bitta-bitta yechib ko'rsataylik yoki aylantirib joyda ko'rsatamizmi? Yo'q, yechib ko'rsataveramiz. Bitta-bitta aylantirib bunday tortib olib. Videoni bir maza qilib ko'ringlar. Yaxshi video bo'ladi. Xudo xohlasa yeb ichlari kombayna. Ha, yeb ichlarga garantiya. Vallah. Dastlabki bormi yo'qmi? Yo'q, endi mashina topib beramiz. Endi dastlabki endi bizda. Dastlabkiga imkoniyat yo'q. Dehqon. Lekin odamlar kelsa Beshariq Qo'qongacha damazda tashlab qo'yura. Mashina bo'ldi, bo'ldi. Qani? Ketdik. Hop. Ket. Bir joyda turgan buqalar. Hoy, hoy, hoy. Sekin, sekin. Polvon ta. Qishloqni quvib aylanib yurmaylik. Achchano. O. Endi qattiq yeganmi deyman-da? Endi kamera berib turibsiz endi. Voy, voy, voy. To'xtatib turish iloji bormi? Sekin, sekin, sekin. Tak. Tortaveringlar, baqa, tortaveringlar. Bo'ldi, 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 mana. Bo'ldi, olib boring. Tana joni sog'lom ekan. Sekin. Bayla. Akalar ko'ryapsizlar, xudo xolasa buqalar hammasi. Kuchuq-a buqalar. Buqalar endi anchadan beri. Ha, bir joyda yeb, yemdi yotdi. Xo'p, endi bo'ylarni o'zimiz taxmin qilib ketamiz. Metr yo'q. Lekin 1.15 bilan 1.20 o'rtasida chiqib qoladi. Mana o'si 1.20 dan ham deb bo'lsa kerak. Xo'p, buni ham yechib ko'rsatasizmi? Yo, qizib qolarmi-ku? Voy, jonivar. Nincha gap? Ha, voy. Pulni nech pul? Bitta-bitta aytib ketavering pulni. Dehqonlardan so'ramayman, yengil qilib ayting-a. Voyaga. Pulni endi mana shu 2.11 dan deb endi. 11 dan. O'tib berasiz-da, to'g'rimi? O'tib beramiz, o'tib beramiz. Bo'ldi. 11 milliondan narx aytilyapti. Mana. Narxlar haqida fikr mulohazalarni kommentariyada yozib qo'yasizlar. Shvetlar, jana. Qora mag'izdan ekanda bular-a? Aha. Shu qorayib ketdi degani. O'zini ham yechingchi. Ikkalasiga 11 dan. Ikkalasiga 11 dan. Anchadan bo'lib turibdi bunaqa. Nima dedi? Chaqirmoqchi dedim. Endi bitta yerda yotgan bolda bo'ladi endi. Ichiladimi aka? Og'ilingiz yaxshi. Bo'lmasam aylantirib qo'yavering. Aylantirib o'yingchi. 11 milliondan dedingizmi? 11 milliondan. Mana. Kurachi yo'qmi ularda? Yo'q, kurachi yo'q. Qancha yoshi endi buni? Mana shu bir yashadan o'tib ketib qoldi, bir yashadan qo'y, bir yashadan cho'y. Uni olasi o'zimiz sigirni bolasi. Ansini yech. Ha, bittasini yechingchi bo'lsa kichkinani. O'zimiz sigirni bolasi. Bu necha oylik bo'ldi? Qorasa 1 yashar bo'ldi bu. 1 yashar, ha? Tortingchi. Qorasa 1 yashar bo'ldi. Hop, hayda bor. Hop, ketdi, qani. U Ronaldo ekan. Ha? Ronaldo ekan. Ak. Sog'ligiga xudo xolasa garantiya. Hop. Jiyanim. O'ynoqladim. Bunga nech pul deysiz? 10.5 kami bor. 10.500. 10.500 kami bor. Kami bor, akalar. Qalay, narxlar zo'r-a. Shaxsan menga yoqyapti narxi. Dehqonlar o'zi har safar shatir zo'r narx aytadi. Qani, olib turing. Mana. Hayda. 10.500. Yemdi, yegani bilinib turibdi-da, kichkina o'zi ham yem deb turibdi ekanda. Kichkina ham emas, bu qani, bo'y 1.15 plus minusida, lekin
o'lchaganmiz yo'q, ana shu yigitni mana bu bunday hisoblab o'ring. Shu bola ham 1.70 baland bo'lsa kerak. To'g'rimi? Bo'yingiz necha? O'lchab ko'rmagan. Unisini ham yechalasmi? Mana shu kattaroq shekilliga. Urmang, urmang. Ehtiyot qilib. Yuvoshmi? Ay, yuvosh ekan. Bu shved kuragi yo'qmi? Yo'q, kuragi yo'q, buzuv hali. Bu katta ekan lekin. 1.3 kunlik bo'ldi bu. 1.3 kunlik? O. Kurak chiqargi yo'q hali. Katta novosi qotdi lekin. Qani? Achchanim. Semiz ekan. O'k. Achchanim. Yengil 1.25 ga olasizlar bo'yin akalar ona. Kurakchi yo'q dedingiz-a? Yo'q, kurakchi yo'q. Kurakchi yo'q. Bu klassini bilasizmi, necha kilo bor? Klassini endi bilmadigin biz dehqonchilik endi bizga. Yengil boqib turibdi. O'k, o'zingni bos. Bir mazza qo'yasin. Ay, jonivar. Mobillarni ham ko'rsatib, sekin tortingchi. Voy. Bu ekan, narxini ayting buni. Nechi pul? Buni pulini 13 deyapsiz, kami bor. 13? 13 kami bor. Bo'ldi. Qani, olib boringchi. Akalar ko'rdilaring, tani joni sog'. Xudo xolasa olgan odam dangal foyda qiladigan buqalar chiqibdi. Mana, mana shu buqa. Belini qarang. Jonivar mana. Anchadan boqyapsiz ekanda buni. Ha, bu ancha boqilib qoldi bu. Lekin yosh ekan aytganingiz, buqa yosh. Bo'l. Sekin baylab qo'y. O, quyuq suyuqqa ham narx bormi? Optimga? Quyuq suyuqqa endi. Optimga aytasiz. Bo'lsa ayting, bo'lmasa o'zingiz hisob kitob qilib gaplashaverasiz. Xo'sh, telefonda so'ylashaverasizda. Ha, telefonda so'ylashaverasiz, bilmadik endi optimga endi. Optimga nima deymiz? Lekin o'tib berasiz optim. Ha, o'tib olsa, chiroyli qilib tashab, xursand qilib. Yebichi zo'r. Men qarang. Pul zarroq bo'lmasa. Ha. Vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib bering optimga, bir joyga bo'lsa. Qanday bo'ladi endi, mashina topsak bo'lmaydimi endi? Yo'q. Dastlabkasi sizni bo'yningizga bo'ladi-da, to'rtalasini bir joyga olsa, dastlabkasini qilib bersangiz. Xohlasa. Qani kelishamiz-da, qani. Aytib qo'yingda, ha, yo'g'ini aytsang, shunga qarab. Yo'q, dastlabkaga mashina topib beramiz deb o'zlari qilib ketaveradi endi. Yog'i savdo qilish sizlardan, aytalar mana. Buqalar lekin arziydi. Aloqa chiqib bog'lanishlari mumkin. Nomerda aytib qo'yingchi, telefon raqamni. 94lik. Aha. 631. Hop. 7832. Yangisichi. Shu bitta nomer bor. Telegram bormi? WhatsApp? Telegram, WhatsApplar bor. Bor-a. Manzil lokatsiyasini akamizga aloqa qilsang, tashib beradi yoki Telegramdagi Rahmat Juice kanaliga chiqib, mana shu yerdan olishing mumkin. Lekin nima deydi? Dehqon akamiz narxda zo'r aytdi, o'ylaymanki, yana savdolashib, tortishib, talashib olaverasiz. Uzoq yaqindan bo'lsa, lokatsiyalar tashlab beradi, kelaverasizlar. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Yaqinlashib kelayotgan Qurbon hayiti barcha bizning obunachilarga va uning oila a'zolariga qutlug' kelsin. Sog' bo'ling.